Soruşturgan bo'lsa yaxshi. Ishlamasdan qarshilik qilsang otib tashlashadi. Jentropentralaringdan foyda ko'rish qiyin. Hikmatmi? Marhamo menga baxirsa-ya. Bo'ldi qiling. Sardor. Maslahatli ish bor edi. Qanday ish ekan? Xo'p desiz, uyingizga xaridor bo'lib keldim. Voy, bu nima deganingiz? Birov sizga uyni sotaman dedimi? Yo'q, hech kim aytmadi. Xo'sh, avval menga quloq soling. Rahmatli erimni umri shu yerda o'tgan. Nega sotarkanman? Uyni sotmayman. Aytayotgan gapingizni qarang. Tushunaman. Buni e'tiborga olganman. Xo'p desiz. Nega xo'p tirkanman? Hech qachon uy sotilmaydi. Tamom va salom. Opa, iltimos. Eshiting. Sotilmaydi dedim. Mayli. Hozircha eshitgingiz kelmayotgandir. Keyin yana gaplashamiz. Hozir ham, keyin ham gaplashmaymiz. Tushundingizmi? Tavba qildim, tavba qildim. Qanaqa odamlar bular o'zi? Sotsang ham sotasan, sotmasang ham sotasan. Ha, Murod aka. Alo, Jahongir, qayerdasan? Nima gap? Tez kasalxonaga yetib kel. Dadam mazalari qochib qoldi. Tinchlikmi? Qaysi kasalxona? Hozir yetib boraman. Qayoqqa olib ketyapsizlar? Salonni ichiga ham tiqib tashlayveringlar, bolalar. Changpangi bilan shunday qo'y, bo'ldi. Zafar? Esini yediyimi? Yangi jentriga yuk ortayapsanmi? Ha? Nima qilmoqchisan o'zi? Bu mashina kimnikiligini unutdingmi? Yo'q, unutganim yo'q. Yuk tashish shartmi? Shart. Shunaqa niyating bor ekan. Sherzod aka o'ziga qo'ng'iroq qilib ayt, mashinang menda. Tamom? Yo'q. Men unga telefon qilmayman. O'z oldimga keladi. Mashinani sotishimni yalinib so'raydi. Yalinmaganigacha qo'ymayman. Biz oilani qanaqa sharmanda qilgani hali ham esimda. Qasdimni olmagunimgacha qo'ymayman. Rahmat. Ruxshona. Meni gaplarimga diqqat bilan quloq sol qizim. Faqat meni noto'g'ri tushunib, darrov lovlab ketmagin. Tinchlikmanmi? Nima demoqchisiz? Tinchlik qizim. Xullas. Oyi tinchlikmi? Dadam ahvoli yaxshimi? Nima bo'ldi aka? Hali bilmaymiz. Doktorlar ichkariga olib kirib ketishdi. Boya yaxshi edilar-ku. Yaxshi edi.
kelin uchun kuyundi. Sen bilan Sardor qilgan qiliqiga kuyundi. Mana oqibat. Bir kun emas, bir kun men ham yuragim ishangillab yotib qolmasam bo'ldi. Oyjon, unaqa demang. Yaxshi niyat qilaylik. Nima? Og'zingizdan chiqqan gapni quloqingiz eshitdimi, amma? Nimalar deyapsiz? Ish qilib dadam darrov rozi bo'lmadilarmi? Nima sendan so'ramaguncha dadang nima derdilar, Ruxshona? Nega darrov jahl qilasan? Men senga yomon gap gapirdim? Yaxshi gapmi shu, amma? Siz hozir kasalligimni yuzimga solyapsiz-ku. Voy, tavba qildim. Birov seni kasal dedimi, qizim? Demagan bo'lsangiz nega? Bir-biringni tushunasan. Kasal bola, yangi hayot, to'y. Bular nima? Bekor qizishyapsan. Ruxshona, biz seni baxtingni o'ylayapmiz. Yo'q, amma. Sizlar meni baxtim nimas? Aksincha mana shu uydan tezroq uzatib yuborishni o'ylayapsizlar. Yo dadam bilan reja tuzdingizmi? Tezroq o'sha salomatga uylanishim kerak dedilarmi? Ruxshona, nimalar deyapsan? Amma, men erga tegmayman. Dadam agar o'sha salomatga tezroq uylanmoqchi bo'layotgan bo'lsalar, bemalol uylanaversinlar. Lekin bu uyga olib kelmadilar. Bu uy onamniki. Bu uyda onamning hidlari bor, onamning qadamlari bor. Men tirik ekanman. Bu uyga begona ayol kelmaydi. Hali tirikman, amma tushundingizmi? Yuragim kasal bo'lsa ham. Ruxshona, qizim! Yo'l qo'ymayman. Ey xudoim, ey. Ey xudo. Oyi, dadamga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlikmi o'zi? Hammasi yaxshimi? Hali kutyapmiz, bilmadim. Nima bo'ldi? O'zingizlarni qo'lga olinglar. Biz qo'ldan kelgan hamma narsani qildik. Faqat nima faqat? Rustam. Oh. Yonimga chiqqin. Hozir. Labay xo'jayin. Jahongir hali ham qaytmadimi? Hozirgina Jahon bilan telefonda gaplashdim. Haligi dadasi kasalxonaga tushib qopti. Nima? Yo dadasimi yo xotinimi? Avval xotini edi. Endi dadasi ham tushib qopti. Men shunchaki tushunmayman. Dadasi nimaga kasalxonaga tushadi? Bilmadim, xo'jayin. Reanimatsiyada yotganmish. Reanimatsiyada? Avval xotini, keyin dadasi. Jahongirni uyda tinchlikmish qilib xabar olib turibsanmi? Bilmadim, xo'jayin. Ha, mayli, bor ishing qilaver. Xo'p. Bor. Oyi. Dadam komada bo'lsalar ham hayotlar-ku. Xudo xohlasa tuzalib ketadilar. O'zingizni qo'lga oling, siqilmang. Murod aka ham to'g'ri aytibdilar, oyi. Ko'p siqilavermang. Ish qilib tuzalib ketsin. Duo qilinglar. Duo qilyapmiz, oyi. Xudo xohlasa tuzalib ketadilar. Oyi, dadam baquvvat. Hali tuzalib ketadilar. Mana meni aytdi deysiz. Aytganingiz. Oyi. Doktorning gapini eshitdingiz. Bu yerda o'tirgandan foyda yo'q. Dadangdan. Yaxshi qoldirib hech qayerga ketmayman. Sizlar charchadinglar, borib uxlanglar. Men shu yerda bo'laman. Oyi, iltimos. Yo'q, bo'lam. Shuncha yil yondan bir qadam ham siljimadim. Endi shu ahvolda tashlab ketamanmi? O'ziga kelganda yonda bo'lishim kerak.
xolay. Alo, opa. Hozir bir eshitdim. Pocham yaxshimilar? O'zlarga keldilar. Ishongan tog'im. Ko'ksini xijimlab bu yerga qilsa bo'ladimi? Shunday ahvolga tushib o'tiribdilar. Komadalar. Yig'lamang, opa. Shukr qiling. Komaga tushdi degani tamom bo'ldi degani emas-ku. Umri bo'lsa hali uzoq yashaydi. Yig'lamang. Mana meni qaynonamni oling. İki marta komaga tüştüler. Ana ket adada dedik, mana ket adada dedik. Odam olmasa yaşayverir. Bering bir yaqqa. Alo, xola? Ho? Qayoqdagi gaplarni gapirasiz? Hozir shunaqa gaplarni o'rnimi? Oyimga dalda bersangiz bo'lmaydimi? Endi odam umri bo'lsa yashayveradi demoqchiman-da jiyan. Doktorlar nima deyishyapti? Hocham qachon o'zlariga kelar ekanlar? Buni hali hech kim bilmaydi. Doktor bir yerde oturuştan fayda yok deyapti. Oyim uyga qaytishga ko'nmayaptilar. Unda men hozir kasalxonaga boraman jiyan. Opamni oldilarda o'tiraman yoki yo'q. Yo'q. Siz kasalxonaga kelib o'tirmang. Nega? Biz hozir oyimni uyga yuboramiz. Siz yaxshi uyga boring. Xo'p. Mayli. Oyi, xolamni gaplarini eshitdingiz. Bu yerda o'tirmang. Uyga bora qoling. Men bu yerda kim qoladi? Men shu yerda qolaman. Dadam ahvolida o'zgarish bo'lsa, darrov aytaman. Sardor, sen bu yerda qolsang, oyimni kim uyga boradi? Men qolaman. Oyimni olib sizlar uyga ketinglar. Oy, yuring. Yuring, kuzatib qo'ying. Qora qoling, oy. Tura qoling, kiring endi, oy. Qani Sardor, yuring, oy. Bora qoling, oyi. Men ham Jahongir bilan shu yerda qolaman. Yuring. Alo. Va alaykum assalom. Jahongir, yaxshimisan? Dadangning ahvoli yaxshimi? Yo'q. Yomon bo'pti-ku. Mayli Jahongir, dadang tuzalib ketsinlar. Mendan nima yordam? Agar pul mul boshqa yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol tortinmasdan aytaver. Aha. Xo'p, mayli. Mayli Jahongir. Алло. Алло, Ира. Добрый вечер. Шайда апа, ты? Привет. Сізге ем привет. Джахонгер аке уйдамы? А, йок. Джахон в больнице. Халем отырыптымы? Кайса? Йок. Отыргенен йок. Тез инфаркт болды. Нама кайнадам кесалхонеге чушып калдыламы? Да. Когда мы с Жорой вернулись домой, уйдаёк, диди. Соседка, как её звали? Айсладом. Дилдора хала. Муменаке инфаркт болды, диди. Скорая гетка. В больницу увезли, диди. Ахвалары яхши экен? Я не знаю. Мен уйда калдым. Джахонгерге кўңгироқ қилиб кўрейчи. Бўпти, Ира, гаплашамиз. Хўп, гаплашамиз. Выздоравливай, Шайду, апа. Спасибо. Ага. До свидания. Дадаси. Дадаси. А. Шайду қўңгироқ қилди. Erkak qudaysi reanimatsiyaga tushib qopti. Komada yotganmish. Xudo rahmat qilsin. Voy. Xudo shifo bersin demoqchi edim, baray. Kuyovingiz o'sha yerda ekan. Nima qilamiz? Kasalxonaga borib bir xabar olib kelarmiz. Ertaga. Dadasi. Hech bo'lmasa, Jahongirga telefon qilib qo'ying. Ertaga dedim-ku. Opa, siqilmang. Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi, opa. Oyi, assalomu alaykum.
Yaşlı mı sen? Почему плачете, а? Что случилось? Тесть умер, да? Да, да. Ой-е. Ой-е, плачь, плачь, ой-е. Ой-е. Плачь, ой-е, плачь. Тесть, я так его уважала. Считала его вторым отцом. Такой хороший был человек. Пусть земля ему будет пухом. У нас так говорят, ой-е. Nima deyapti bu? Tushunmadim opa. Faqat tez tani tushundim. Xamir qildim dedi shekilli. Nima deysan? Что? Nima yalasan? Tesть. Qaynata o'lgan. Bora. Napasini yel uchirsin ilohim. Xo'jayinim tirik hali. Opa, ochiqqandirsiz. U bu narsa yeb oling opa. Tamomla ishlarsiz o'tdi. Bunaqada siz ham kasal bo'lib qolasiz. Ey, sepalama. O'zingizni majburlab bo'lsa ham yeb oling. Menga qara, ovqat qildingmi? Ovqat? Ovqat, ovqat. Yeda. Tushundim, tushundim. Kotlet qildim, grechka qildim. Hop, olib kel grechkangni. Tez bo'l. Ey, ovqat tur, ovqat. Choy ham damla. Choy ham damlagin. Achchiqroq qilib, achchiq, achchiq. Как яд. Поняла? А, теперь поняла. Я мигом, сейчас. Эй, nima dedi? Opa. Yad dedim, zahar. Achchiq shu quruq choyni ko'proq solsin dedim. O'richani ham boplabsan. Anita chichqon dori bor edi. O'shani solib qo'ymasin tag'in. Bor qara. Ay, opa. Qara tez. Jiyanim ham katta bo'lib qopti. Ishlagani ketayotganimda kichkinagina chaqaloq edi. Ha. Katta bo'lib qoldi. Hali seni bolalaringni ham o'ynatadi, xudo xolisi. Xudo xolisi. Aytganingiz kelsin, opa. Oyi, negadir keliningizning kayfiyati yo'q? Tinchlikmi? Bola, xotiningni ham to'g'ri tushungin. Unga oson tutmagin. Yoshgina kelinchak seni 2 yil kutib o'tirdi. Bu yoqda og'zi bilan yuradigan odamlarning gaplari. Yana qanaqa gap? Sarvarjon, bor kening bilan o'ynab kelgin, xo'p? Bora qol. Bora qol. Bor. Nima dedi Zoyo? Hey bolam, men aytmay sen eshitma. Sen haqingda har xil mish-mishlar tarqaldi. Hikmat o'sha yoqlarda uylanibdi degan gap-so'zlar tarqatishdi. Nima? Hmm? Qanaqa uylanish, oyi? Kelinni oldimga o'tqizib tushuntirdim. Bolam, mish-mishlarga quloq solmang dedim. Endi tinchlantirdim deganda yana bitta gap-so'z tarqaldi. Qanaqa gap yana? Bir kun qarasam, xotinining rangi oqargan. Dir-dir titrayapti. Ha, bolam, tinchlikmi desam, yig'laydi. Oyi, o'g'lingiz o'sha yoqlarda farzandli bo'pti deydi. Nima? Tushunmadim. Biz u yerda qamoqqa tushgandek yashadik-ku. Bu yerda og'ziga kuchi yetmaganlar har xil bo'lmag'ur gaplarni tarqatibdi. Kim o'sha gaplarni tarqatgan? Menga ko'rsating, tilini sug'urib olaman. Qizishma, bolam, qizishma. G'ibatchi odamlarni Alloh o'zi jazosini bersin. Xudoga shukr, mana uyiga qaytding. Seni ko'rayotgandir, qaytganingni eshitishayotgandir. Mana shularni o'zi ularga eng oliy jazo. Xotinim bilan oramizga sovuqchilik tushishiga oz qopti. Mish-mishlarga ishonib, agar keliningizni mendan ko'ngli qolganda nima bo'lardi? Sendan ko'ngli qolganida bu yerda o'tirmagan bo'lardi. Onasini uyiga ketgan bo'lardi. Nega mendan o'zini olib qochyapti deb hayron bo'lgandim. Gap bu yoqda ekan-da, opa. Dadasi ish qilib, mo'minaga tuzalib ketsinlar. Bo'lmasa, gap so'zga qolib ketamiz. Nima? Qanaqa gap so'zga qolamiz? Hay kasalxonadagi janjalni aytaman-da. Qudingizga qattiq gapirdingiz, yer bilan bitta qilib tashladingiz. Ey, erkak deganichi, erkakcha yashash kerak, tushundingmi? Hadib xotinni qoshqovog'iga qarurmasdan. Shunaqa deysiz-u. Sizning gaplaringizni eshitgan qudingiz yuragini changallab qoldi, dadasi. Oldinroq changallash kerak edi. Shunda ham
Yüreğini mez. Hatınını boğazdan çengeleş gerekti. Mege gapırma o şeylerin asabımı kozgap. Xudo ko'rsatmasin, Mo'minakaga biror kor hol bo'lsa, nima bo'ladi? Qudasining gapini ko'tara olmadi degan malomatga qolib ketamiz. Ey, kim nima desa deyursin, tushundingmi? Mana shu darajaga yetkirimcha, mani haqimda kimlar nima demadi? O'sha og'zi bo'sh odamlarni o'ziga ham, gapiga ham tupurdim. Mayli, bu gaplarga e'tibor berma, bolam. Kelinni ko'ynini olgin, xo'pmi? Yaxshi gapirgin. Hammasi iziga tushib ketadi. Hikmat, ertaga qanaqa kun? Ertaga chorshanba. Faqat chorshanbami? Bo'ldimi? Ertaga Nafosatni tug'ilgan kuni-ku. Esingdan chiqdimi? Xayol bilan bo'lib unutibman. Oke. Sekiro gapir. Kelin eshitmasin. Nafosatga birorta qimmatroq narsa sovg'a qilgin. Ko'ngli ko'tariladi. Keyin oralaringda gina qudrat yo'qolarmidi? Qimmatroq narsa deysiz, bobi? Uyga bir tin pulsiz qaytgan bo'lsam. Bolam, bu yog'idan xavotir olma. Kelinimga deb bitta uz yop qo'yganman. O'shani ertaga senga beraman. O'zing qo'liga taqib qo'yasan. Xo'pmi? Yaxshi o'ylabsiz, oyijon. Zo'r bo'ldi. İlahim, baxtımga aman bo'linglar. Ay canım. Selamu aleyküm, oye. Geldi mi? Dadan yaxshi mi? Dadam ahvolida o'zgarish yo. Sardor bilan o'ranmasdik. Xotini nahor olaymi? Yo, ertaga boraman. Mayliq raqo, damin ol. Sizchi? Ben saltarib yotaman. Mayli, yaxshi dam oling, oyi. Nafosat, mendan shunchalik xafamsan? Men siz haqingizda yomon gaplar eshitdim, Hikmat aka. Shu gaplarga ishondingmi? Ishonmadim, lekin... Voy, kiyimingiz kir bo'ptimi? Yuv beringmi? Ertaga yuvarsan. Nafosat. Senga nima bo'lyapti? Nega titrayapsan? Mendan qo'rqyapsanmi? Qo'rqayotganim yo'q. Shunchaki... Mazam bo'lmayapti. Menga qara. Hikmat aka, menga nima olib keldingiz u yerlardan? Kechir jonim. Na senga, na oyimga biron narsa olib kela olmadim. Lekin shoshma. Tanıyapsanmı? Voy. Meni suratim ku. Ha. Bu rasmni 2 yil yuragimda saqladim. Ночью холодно. Я замерзла. Обними меня. Согрей меня, милый. Подожди, Ира. Слушай меня. Кенем кесалхонада. Ойым ахволны көріп тұрыпсан. Ертеге үйіне бар юмышы сенге қоп кетеді. Құрқаман, құрқаман. Ты не бойся. Все уже спят. Любимый мой. Ой, это ты, Мурадеке? Джамшит. Скажи мне, пожалуйста, хотя бы ночью мы можем жить своей жизнью? До свадьбы никакой совместной жизни. Jamshid, dadam bir ahvolda yotibdilar. Qilayotgan ishingni qara. E, uyali. Hali hech narsa qilganim yo'q, aka. Tunda qiz bola bilan hovlida balo bormi? Bor uxla. Kir ichkariga.
Kunduzi gaplashaysam oyim qo'ymaydi. Tunda Ira bilan xovlida turibdi. Unda qachon mumkin? Hammasi jonga tegdi. Yur Ira. Jonimdan to'yib ketgan paytlar men bo'lgan. Shunday paytlarda suratingga tikilardim. O'zimga o'zim chida derdim. Xotining, onang seni kutyapti. Seni deb yashayapti. Seni surating menga kuch berardi. Bir kuni qo'riqchi suratingni tortib oldi. Kim bu deb so'radi. Xotinim, suratni qaytar dedim. Bermadi. Yirtib tashlamoqchi bo'ldi, hatto yarmini yirtdi ham. Qo'riqchiga yopishdim. Suratni tortib oldim. Buni qara. Voy. Nima bo'ldi bu yerga? Miltiq qo'ndog'idan qolgan iz. Yirtmoqchi bo'lganda suratga tashlandim. Qo'lidan tortib oldim. Sheriklari bilan o'rtaga olib tepkilashni boshladi. Biri miltiq qo'ndog'i bilan urdi. Shundan keyin hushimdan ketibman. Keyinchi? Yog'och uyda o'zimga keldim. Qo'riqchi meni otib tashlamoqchi bo'lgan ekan. Usta yalinib yolvorib olib qopti. Mushtimni ochsam, surating chiqib keldi. Jon holatda suratni siqib olgan ekanman. Buni ramkaga solib, tepaga osib qo'yamiz. Bu surat men uchun juda qadrli. Men oshxonada gaz piltasini yonib qoldiribman. O'chirib keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bo'lar ekan u. Zavtra gotov. Ha? Marhamat. Hoppa. Kartochka qaynatdingmi? Nafsiga qul kimsalar holini yo'qotganlari or topganlari zar zarlariga aldandimmi yoki oqibat yo'qolmasin degan so'z tilda faqat dushmanning keragi yo'q do'stning ko'zidan nafrat taqdir sinovlaringga neta kuchim yetmadi qancha orzularimni parchalab ketdi hasrat o'zing o'ylading ketding o'zgalarni unut Taqdir qo'lida ojiz men mag'lubman Egoist sen yutding Yondi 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 dil yutsa